Qizlarjonlar, bugungi 10-kunni vazifasi shundan iboratki, bizani dasturxonimizga bizani yeyishimiz uchun olib kelingan noz-ne'matlarga yeyishimizdan oldin minnatdorchilik bildirish. Masalan, qaranglar qizlarjonlar, sizni dasturxoningizga oddiygina masalan o'sha choy olib kelindi. Choy olib kelindi, bir piyola issiq choy. O'shani ichishdan oldin, eng muhimi, eslab qoling, ichishdan oldin, noz-ne'matlarni yeyishdan oldin, qo'lingizga ushlaganingizda minnatdorchilik bildirish yoki stol ustida turgan paytda hali siz og'zingizga kirmasdan oldin, yana bir marta aytaman, yeyishdan oldin, ichishdan oldin minnatdorchilik bildirish. Endi qaranglar, mana oddiygina bir piyola choyingiz. Bir piyola choyingiz sizni dasturxoningizga kelib, sizni piyolangizga quyilguncha qancha jarayondan o'tadi? Unda qancha insonni mehnati bor? Masalan, qancha tabiat unsurlari bu narsada ishtirok etadi. Masalan, oddiygina choy plantatsiyalari. Choy plantatsiyalarida o'sha choyni yetishtirish uchun qancha mehnat bo'ladi? Tuproqdan foydalaniladi, uni ekiladi, uni sug'oriladi, unga o'sha dehqonlar qarashadi, uni terib olishadi, uni sortirovka qilishadi, uni yana qayta ishlab, uni qadoqlab, bozorlarga tarqatilib, u bozorlardan bizga kelib, xonadonimizda o'sha suv qaynashi, bu yerda yana suv bor. Suv qaynashi, o'sha qaysi 100 gradusda, masalan o'sha yaponlarda bor, choy marosimida 100 gradusli suvda o'sha choyni damlashadi. O'sha suvingiz o'sha darajaga chiqishi, unda gaz, svetlarni, elektr tokini yoki bo'lmasam gazni ishtirok etishi, o'sha choyni damlash uchun qaysidir insonni yana mehnat ketishi, shuncha jarayondan o'tib, shuncha energiyaga to'yinib, shuncha kuchga, shuncha quvvatga to'lib sizni oldingizga keldi o'sha choy. Shu choy uchun minnatdorchilik bildirish, uni orqasidagi insonlarning mehnati uchun minnatdorchilik bildirish. Masalan shu choyni ham sizgacha yetib kelishiga qancha insonni mehnati yotadi. Masalan, samolyotda, mashinada yoki bo'lmasam o'sha yer sayyorasini u burchagidan bu burchagiga borishi. Mana shu narsalarda ham qancha insonlarning mehnati yotadi. Shu narsalar uchun ham minnatdorchilik bildiramiz bugun. Masalan, yana oddiy yeydigan nonimiz. Mana o'zbek millatimizni, bizani o'zbek xalqimizni eng yaxshi ko'radigan mahsulotlaridan bittasi, bizani sevimli mahsulotimiz non mahsuloti. Mana shu non, oddiy non mahsulotini sizni xonadoningizga kirib kelishi ham, mana biz nonni o'ylamasdan-da yeyaveramiz yoki xomsiz ekan, yaxshi pishmabdi, voy mamtida mana bunaqa ekan, udi mana bunaqa ekan, qizarmabdi-da, biz har doim kamchiligini ko'rishga harakat qilamiz. O'sha non sizgacha tayyorlanib kelish jarayonini unchalik ham hisobga olmaymiz. Masalan, oddiy non sizni stolingizda, sizni dasturxoningizda bo'lguncha, u qanaqa jarayonlardan o'tadi? U oldin oddiy urug' holatida bo'ladi-da, u yer tayyorlanadi, unga keyin yerga ekiladi, bug'doy bo'ladi, xullas uni sug'orish, unga qarab turishda dehqonlarning ishi bor edi. Uni qayta terishi, keyin uni tegirmonga olib borish, un qilish, un qilgandan keyin uni sortirovka qilish, yana uni bozorga olib chiqish, bozordan nonvoy uni olishi, unni sotib olishi, keyin uni xamir qorishi, keyin uni pishirishi, tandirida pishirib, issiqqina qilib, ustiga o'sha sedanalar, sariyog'larni surib, sizni xonadoningizga kirib kelishi, nonvoyxonadan borib uyingizdan kimdir olib kelishi yoki o'zingiz borib olishingiz. Bu yerda ham qancha mehnat bor, qancha mehnat. Masalan, biz aytamiz-ku, mana mehnat degani har bitta inson shu narsa uchun diqqatini sarfladimi, mehnatini sarfladimi, shuncha insonning energiyasi bor degan. Juda ham energiyasi ko'p bo'lgan mahsulotlar bor. Mana bizani yeyotgan narsamizda energiyalar juda ham ko'p aslida. Biz faqat bu narsani qadrlamaymiz. Shuning uchun ham yeyotgan narsalarimiz qadrsiz tuyuladi bizga. Yana bitta narsa bor qizlarjonlar. Mana shu joyda aytib ketaman. Mana insonda qon tizimi bor, gormonal tizim bor, yana hazm tizimi bor, juda ham ko'p, nerv tizimi bor. Aynan shularning ichidagi gormonal tizim, bilamiz, mana gormonlaringizga javob beradigan tizimni Hindistonda qanaqa davolashadi? Hindlarning o'sha qadimiy texnikalari bo'yicha, bilasizlar, Hindistonda ham
tabobat juda ham rivojlangan, mana bu vedichеский ta'limotlar juda ham rivojlangan. Ular qanaqa davolashadi? Ular gormonal tizimni normaga solish uchun ular har doim yeyotgan har bitta og'ziga kirib oshqozoniga tushadigan har bitta mahsulot uchun yeyishdan oldin minnatdorchilik bildirish texnikasi bilan davolashadi. 90 kun buni qo'ydirtirmasdan, to'xtatmasdan har yeyotgan narsasini bir kunda 10 marta narsa yesa, o'sha yeyotgan har bitta 10 ta narsasi uchun yeyishdan oldin minnatdorchilik bildirtirishadi va buni 90 kun qildirtirishadi. Juda ham ko'pchiliklari mana shu narsadan o'sha gormonal tizimi stabil holatga kelib tuzalganlari juda ham ko'p bo'lgan. Buni o'sha masalan o'sha gurularni intervyu yoki boshqalarda ham ko'rishinglar mumkin, bu narsani berishadi. Aynan gormonal tizim uchun juda ham foydali bo'lgan bugungi o'sha minnatdorchilik. Bilasizlar, bizani har bitta kayfiyatimiz bo'ladimi, holatimizga gormonal tizim juda ham katta ta'sir qiladi. Siz baxt his qilishingiz, hissiyotlaringizda, bular hissiyotlarimiz hammasini orqasida gormonal tizimni ahamiyati juda ham katta. Shuning uchun qizlarjonlar, bu minnatdorchilikka ahamiyatsiz qoldirmanglar, hayotingizga olib kiringlar. Ro'zadan keyingi bo'lgan paytlarda minnatdorchilik marafon tugagandan keyin ham bu narsalarni hayotingizlarni bitta qismiga aylantirib, hayotinglardagi bitta odatga aylantiring. Iloji bo'lsa mana shu narsani farzandlaringizga ham o'rgatinglar. 10-kunning ikkinchi vazifasi shundan iboratki, bugun biza yer sayyorasidagi jamiki suvlarga minnatdorchilik bildiramiz. Ichishga yaroqli va yaroqsiz bo'lgan. Masalan, ichishga yaroqsiz deganda dengiz va okeanlarni suvlari, ichishga yaroqlilari daryo va masalan buloq suvlari. Mana masalan qaranglar qizlarjonlar, shunaqa ham deyishadi, olimlar aytishadi, dunyodagi eng katta energiya nima deb so'rasanglar, yerdagi eng katta energiya nima deb so'rasanglar, agar shunaqa solishtirish imkoni bo'lganda biz suv deb javob berardik deyishadi-da. Xuddi shunaqa masalan oddiygina, hattoki okean, dengizlarning suvi ichishga yaroqsiz bo'lsa ham, yerdagi o'sha kasalliklarni keltirib chiqaradigan yoki bo'lmasa o'limtik narsalarda mana shularni ham o'sha ko'payib ketmasligi uchun juda ham sho'r bo'ladi. Bilasizlar, masalan o'sha dengiz, okean suvida cho'milib ko'rganlar biladi, juda ham sho'r bo'ladi. Og'zingizga kirib ketsa, prям sho'r suvligini shunda sezasiz. Xuddi shunaqa masalan juda ham katta tabiatdagi o'sha muvozanatni ushlab turishda juda ham katta yordam beradi. Hattoki masalan o'sha parapsixologiyada ham shunaqa narsa bor. Dunyodagi, yerdagi o'sha nima deydi, negativ energiyani suv ketkazadi. Masalan aytamiz, bitta odam charchasa, tuzli suv qabul qilgan deymiz. Masalan o'sha negativ energiyani oladi, charchoqlarini ketkazadi deymiz. Xuddi shunaqa masalan Qur'onda ham bu narsa yozilgan. Biz yerni 3dan 1 qisminimi, 3dan 2 qisminimi dengiz va okean suvlari bilan o'rab qo'ydik deb yozilgan. To'chna aniq esimda yo'q, qanaqa yozilgani. Erta ham shunaqa deyiladi, shu ma'noda aytiladi. Chunki o'sha yerdagi kirliklardan tozalab turishi uchun deyiladi. Masalan, kirliklar bo'lishi mumkin. Masalan, dengiz, okeanlarda nimadir o'lib qolsa yoki mana baliqlar yoki dengiz hayvonlari bor, boshqalari bor. Shularni ular tozalab turadi, dengiz va okean suvlari. Masalan, hatto dengiz, okeanlarga shu narsa uchun ham borishadi. Suyakdagi kasalliklarni davolashga, tanadagi allergiya, toshmada mana shularni davolashga ham dengiz, okeanlarda cho'milishga borishadi. Masalan, shu dengiz, okeanlar plyaj bor davlatlarga sayohatlarga borishadi. Bu sho'r suvga bildiradigan minnatdorchilik. Agar hozir aytsa juda ham ko'p. Masalan, chuchuk suvga, biza ichishimiz mumkin bo'lgan, ichishga yaroqli bo'lgan suvga minnatdorchilik. Endi tasavvur qiling, ichishga yaroqli bo'lgan suvni ahamiyati qanchalik katta. Sizni hozir mana bundan oldingi vazifada aytdik, dasturxoningizga keladigan har bitta noz-ne'mat uchun, har bitta yeydigan narsa, har bitta oshqozoningizga tushadigan narsa uchun minnatdorchilik. Aynan o'sha siz yeydigan har bitta narsani orqasida albatta ichimlik suvi bor. Ichimlik suvisiz bu yerda uni umuman iloji yo'q. Xohlagan narsangizni tasavvur qilib ko'ring. Ichimlik suvisiz sizni hayotingizga kirib kelmaydigani. Shuning uchun masalan
agar suv bo'lmaganda yoki bo'lmasa o'sha yeydigan ozuqamiz bo'lmaganda deyiladi, masalan bu tana yerda katta kuch bilan yurolmagan bo'lardi. Masalan suvsiz necha kundir yashashi mumkin yoki ozuqasiz yana qanchadir kun yashashi mumkin, lekin unchalik ham masalan bir umr yasha oladigan darajada bo'lmaydi-da, baribir o'lib ketadi deb shunaqa deyiladi. Endi to'g'ri bor, hech narsasiz yashayotganlar, lekin judayam kam. Lekin o'sha bizani tanamiz asosan suv ichishga va oziqlanishga, ovqatlanishga yoki o'sha narsalar yeyishga mo'ljallangan. Bilamiz, bizani ruhimiz yerda bo'lishi uchun, yerda yashashi uchun albatta unga g'ilof kerak, unga kiyim kerak. Bu kiyim tana bo'lib xizmat qilib beradi. Tanamiz sog'lom bo'lishi uchun, o'sha g'ilofimizda, o'sha kiyimimiz butun bo'lishi uchun, to'liq o'sha ruhimiz bilan birga bu dunyoda xizmat qila olishi uchun unga suv bilan ozuqa juda ham muhim hisoblanadi. Shuning uchun biz ham hozir mana ikkinchi vazifada chuchuk suvlarga va sho'r suvlarga minnatdorchilik bildiramiz. Chuchuk suvlarni hozir mana aytyapman, ichishingiz mumkin bo'lgan. Dasturxoningizga tortilayotgan har bitta ne'matning orqasida bo'lgan suvlar. Masalan, oddiygina misol meva, olmani oladigan bo'lsangiz ham, mana shu oddiy olmangiz ham baribir sug'oriladi, boshqa bo'ladi, stolingizga kelganda hech bo'lmaganda yuvasiz. Masalan, agar juda suvga ahamiyati yo'q desangiz ham, nonda ham, choyda ham, yeydigan ovqatlaringizda ham, suyuq ovqatlaringizda ham hammasida baribir suv ishtirok etadi. Shuning uchun qizlarjonlar, bugungi ikkinchi vazifamiz suv ne'matiga minnatdorchilik bildirish. Qizlarjonlar, masalan o'sha yeyotgan, ichayotgan narsalarda shukronalik bildirib, keyin yeyotganingizda albatta mazasini his qilishga harakat qiling. Nima yesangiz ham o'sha mazasini his qilib, ta'mini his qilib, suv ichayotganingizda ham ta'mini his qilib, mana shu lunjlaringizga kirib, tillaringizni teylariga o'tib, mana his qiladigan, ta'm biladigan a'zoyimiz og'zimizning ichida. Mana tilimizda juda ham ko'p masalan o'sha funksiyalar bor. O'shalarda qo'y berib, shunga ozgina mana shu sразу yutib yubormasdan, yutishdan oldin ozgina mana shu ta'miga ozgina e'tiborli bo'lamiz. Yana bitta narsani aytmoqchi edim. Masalan, suv faqatgina bizani oziq-ovqat yeydigan, ichadigan narsamizdan tashqari, bizani tozaligimizga, bizani pokligimizga ham javob beradigan, nima deydi? Javob beradigan narsalardan bittasi. Katta instrumentda, mana suvsiz hayotingizni baribir ham qanaqadir ma'noda tasavvur qila olmaysiz. Mayli suv ichmasangiz ham o'zingiz tozaligingiz yoki bo'lmasam pokligingiz, o'zingizga yoqadigan bo'lishingiz, masalan xushbo'yligingiz, bular hammasiga, kiyimingizni tozaligi, uyingizni tozaligingiz, hammasida baribir suvning ahamiyati juda ham katta. Yana bitta eng katta sirlardan bittasini aytaman. Siz yeyotgan, ichayotgan narsangizni, mana shuni minnatdorchilik bilan yeb ichsangiz, uni o'sha nima deydi, sostavi, energetik sostavi o'zgaradi, energetik tarkibi o'zgaradi va u sizga faqat va faqat foyda keltiradigan narsaga aylanadi. Xohlagan narsangizni yesangiz ham, sizga mumkin emas deb berilgan narsalarni ham shukronalik bilan o'shansini his qilib yesangiz, uni energetik sostavi o'zgaradi va faqatgina sizga foyda keltiradigan mahsulotga aylanadi. Bizdan nimagaki shukronalik bildirib qilsak shu narsani yoki nimagaki shukronalik bildirib iste'mol qilsak, o'sha narsa faqat va faqat bizani foydamizga ishlaydigan bo'ladi. Sizga umuman zarar keltirmaydi. Siz shukr qilgan, siz minnatdor bo'lgan narsalaringiz sizga hech qachon zarar keltirmaydi.